aziz yurtdoshlar lavhadan yana bir karra amin bo'ldikki ilm ma'rifat insonni ulug'laydi va tarixda o'chmas uç, iz qoldirish imkonini ham beradi to'g'ri aytasiz muhammad fozil bugun ham yurtimizda yoshlarning ilimli bo'lishi bilim olishlari uchun ko'plab imkoniyatlar taqdim etilmoqda va ulardan unumli foydalanayotgan yigit qizlar ham ko'plab muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritishyapti bugun aynan biz studiyamizga ana shunday yoshlar va ularning ustozini taklif etganmiz ya'ni studiyamiz mehmonlari urganch davlat universiteti huzuridagi fizika matematika va informatika fanlariga ixtisoslashtirilgan maktab direktori gulchehra Ishjon va hamda ularning yonlarida iqtidorli o'quvchilar jamshidbek hasanov hamda Gulxayo olloyorovalar bo'lishad xush kelibsizlar dastlab gulchehro opa sizga yuzlansak aynan mana shu maktab faoliyati xususida ma'lumot bersangiz aynan oliy ta'lim muassasasi qoshida maktab tashkil etilishi o'g'il qizlarga qanday motivatsiya beryapti ularning aynan mana shu oliy ma'lumotli bo'lishga yurtga elga nafi tegadigan va jahon yoshlari bilan bemalol bellasha oladigan kadr sifatida yetishishi uchun qanday hissa qo'shyapti bizning maktab urganch davlat universiteti huzuridagi fizika matematika informatika fanlariga ixtisoslashtirilgan maktab O'z muhtaram prezidentimizning 49-chi qaroriga asosan ya'ni iqtidorli yoshlarni saralab olish va akademik litseylar faoliyatini takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2021 yildan buyon o'z faoliyatini olib bormoqda dastlab maktabimiz 6 ta sinfdan iborat edi ya'ni 180 o'quvchi bilan boshlagan edi hozirgi vaqtga kelib bu ko'rsatkich uch yuz ellik yetti nafar o'quvchini tashkil etdi o'n uchta sinfimiz mavjud boshqa maktablardan farqli tomoni bizning maktab soat o'n yettiu nol nolgacha olib boriladi asosiy dars mashg'ulotlari o'n uchu qirq beshgacha bo'lsa undan keyin dars mashg'ulotlari ya'ni to'garak mashg'ulotlari mavjud bunda o'quvchilar o'zlarining bilimlari qiziqishlaridan kelib chiqib shu to'garaklarga jalb qilingan va shu bilan birgalikda asosiy bizani maktabimizga qabul yettinchi sinfdan bo'ladi bu yil ikki ming yigirma uch ikki ming yigirma to'rt o'quv yilida beshta sinf qabul qildik jami bir yuz yigirma beshta o'quvchi va maktabimiz hozirgi qadar yutuqlari juda yam katta fan olimpiadalarida o'zlarini ishtirokini ko'rsatishdi qolaversa respublika fan olimpiadasida g'olib chiqqan o'quvchimiz bor undan tashqari maktabimizda eng katta chet tillarini bilish sertifikatiga ega bo'lgan it sertifikat yetti yarim balni qo'lga kiritishdi o'quvchilarimiz shu bilan birgalikda bizning maktabga pedagoglar ham tanlov asosida qabul qilinadi hozirgi kunga qarab maktabimizda jami 34 to'rt nafar pedagog faoliyat olib bormoqda shulardan yigirma birtasida xalqaro va milliy sertifikatlar mavjud shu o'qituvchilarimiz bizani o'quvchilari hozirgia tahsil berib kelishmoqda ajoyib endi jamshidbek hamda gulhayoxonlarga ham yuzlansak jamshidbek maktab fizika matematika hamda informatika fanlariga ixtisoslashtirilganuchala fan ham bir biri bilan uzviy bog'liq xo'sh siz ulardan qaysi birini ko'proq yaxshi ko'rasiz avvalambor assalomu alaykum vaalaykum assalom man bu fanlardan ko'proq fizika va matematika fanlarini ko'proq o'zlashtirib o'rganaman fizika fanidan laboratoriya mashg'ulotlarida ham qatnashib turasizmi ha laboratoriya mashg'ulotlarida ham qatnashib turaman laboratoriya mashg'ulotlarida o'sha laboratoriya xonasiga o't qo'yib yuborib yoki qandaydir reaksiyalar o'xshamay qolgan paytlar bo'lmaganmi yo'q ko'p bo'lmagan Yaxshi. endi natijalarga ham yuzlansak natijalar qanday bo'lyapti hozirga qadar qanday olimpiada yoki ko'rik tanlovlarda ishtirok etdingiz natijalar man har yili fizika fanidan olimpiadalarda qatnashib kelaman har yili fizika fanning shahar viloyat bosqichlarida faxrli o'rinlarni olib kelmoqdaman oldimizda ham bi yil fizika fanidan shahar va viloyat bosqichlaridan o'tib respublika olimpiadasi bor yollanma qo'lga kiritgansiz omad tilaymizrahmat gulhayoxon xo'sh siz qaysi fanni yaxshi ko'rasiz ko'proq aslida hamma fanni birdek yaxshi ko'rish kerak lekin menga ko'pincha matematika ingliz tili va rus tili asosan tillarni o'rganish yoqadi va maktabimizda bunga bularni o'rganishga barcha sharoit yaratilgan bundan tashqari matematikadan tashqari tarix va geografiya fanlari ham qiziqishim salgina bor chunki bu fanlar qiziqarli deb o'ylayman lekin baribir ko'proq o'sha matematika hamda xorijiy tillar albatta xo'sh siz qanday yutuqlarga erishyapsiz endi bugun yutuqlarga keladigan bo'lsam o'tgan yili 9 sinf paytida xalqaro ielts sertifikatidan 7.5 ballni qo'lga kiritdim chunki oilada dadam ingliz tili fan o'qituvchisi bo'lganlar va mening ham til o'rganishimga alohida e'tibor <laughs> berganlar va 6 yoshimdan beri ya'ni 1 sinfimdan beri ingliz tili bilan doimiy tarzda shug'ullanib kelaman turli o'qituvchilar bilan va o'quvchilar bilan muloqot olib borib ingliz tilimni yanada oshirganman va bundan tashqari o'tgan yili ingliz tili bo'yicha fan olimpiadasida ham shahar bosqichida ham va viloyat bosqichida ham faxrli birinchi o'rinni olganman va bularning barchasiga avvalambor ota onamning hissasi katta ularga rahmatimni aytaman va bundan tashqari menga ta'lim tarbiya bergan til o'rgatgan o'qituvchilarimga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman ajoyib albatta har bir ta'lim muassasasi reytingi uning bitiruvchilari bilim salohiyati va qaysi oliy o'quv yurtlariga kirishi bilan chambarchas bog'liq xo'sh bugun aynan mana shu urganch davlat universiteti huzuridagi ixtisoslashtirilgan maktab bitiruvchilari bu yil ilk qaldirg'ochlar uchirma qilinadi ularning hozirgi kundagi e, reytinglari qanday bo'lyapti albatta har bir ta'lim muassasasining reytingini fan olimpiadalaridan tashqari oliy ta'limga kiruvchi o'quvchilar ham belgilab beradi bizda ham hozir 26 har bir yo'nalish bo'yicha 26 ta va 27 ta o'quvchimiz ta'lim olib borayotgan bo'lsa iqtisod yo'nalishini gapiradigan bo'lsak iqtisod yo'nalishimizda jami 26 nafar o'quvchi bo'lib shulardan o'zimizda tayyorlangan 15 ta nafari xalqaro chet tillarini bilish sertifikatiga ega bo'lishdi va o'ziga kerakli fanni maksimal ballini qo'lga kiritishdi işte. qolgan o'quvchilar ham hozirda shu ish bo'yicha ko'plab tahsil olib borayotirlar bundan tashqari maktabimizda shu olimpiadadan tashqari va to'garak mashg'ulotlari ham bo'lib turibdi to'garak mashg'ulotlarida o'quvchilar o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib bilishib turibdi bizning ham asosiy maqsadimiz shu maktabni bitirgan har bir o'quvchi oliy ta'limga o'z yo'nalishlari va qiziqishlari bo'yicha kirishini ta'minlashdan iborat maqsadimiz ham <mək> shu <mək> <ə? mək> va buning uchun albatta mustahkam poydevor yaratilgan endi buyog'iga o'quvchilar o'sha imtihonlarga kirib nasib bo'lsa yaxshi ballarni qo'lga kiritishsa kifoya oliy <mək> ta'lim talabasi <mək> bo'lishadi rahmat deymiz sizlarni studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz va o'quvchilarimizga esa omad tilaymiz oldindagi olimpiada jarayonlarida va joriy yilda oliy ta'lim <imit> muassasasi talabi bo'lishingizni ham tilab qolamiz Rahmat. rahmat